Eh, Ma'lon shahardan tashqariga chiqmaydigan buqachalar. Sizlar uchun mana zo'r uy topib berdim. 3,2 sotikli xonadonimiz, o'z ichida uch xona uy bor. Bu tarafda mana bo'sh maydonlari bor. U yerda турник bor ekan. Kunda ertalab 20 tadan qilib tursangiz, bir oyda yelkani chiqarib yuraverasiz. Bu yerda зеленый zonasi bor. Mana bu yerda o'zini шлакоблок li devorlari и bu tarafda bitta xonamiz, bu mehmonxona ekan. Mehmonxona ham нормальный holatlar, remontlari zo'r. Ikkinchi xonamiz bo'lsa спальный. Спальный da ham remonti yaxshi, ichida санузел i ham bor плюс. Kechqurun tashqariga chiqib yurmaysiz, botalar kiyib, shunday ichkarida maza qilib chayqanib yuraverasiz. Bu yerda o'zini full летний oshxonasi bor. Bundan tashqari mana hojatxona, раковина si bor. Shahar ichida joylashgan. Narxini 65 ming dollardan tushib beraman deyaptilar. 60 mingga hozirda bermayapti ekanlar. Ikkita xaridor bor ekan. Kim ana shu 60 mingga qo'shsa, beraveraman deyaptilar. Narxi endi o'rta, средний narxda. Bu tomonimizda ham bitta xona bor ekan и o'zini darvozaxonasi. Tashqari oldi 22 metr chiqadi. Oldi ham uzun. Xohlasa shunday buzib yuborib turib bu joyimizga yangidan qilib yuborsa ham bo'laveradi. Mana yerda mana 9-maktab joylashgan, 50 metrdan keyin shunday o'ngga burilsangiz Cheremushkani svetoforiga chiqasiz. Mana shu uylarimiz orqa tomoni Cheremushkani masjidi. Eng qiziq joyi, bu uyimiz угловой da joylashgan xonadonimiz. Shunday buzib yuborsangiz, ba'dan ham eshik qilsangiz bo'laveradi, ba'dan ham eshik qilsangiz bo'laveradi. Narx 65 ming dollar. Pastki raqamlarga telefon qilsalaring, срочный baraka qilib yuboramiz.